Diqqat, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova 62 yoshni qarshiladi va Umra safariga yo'l oldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Yurtimizda va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlardan doimo birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turishni xohlasangiz, kanalimizga hoziroq obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini ham bosib qoldirishni unutmang. O'zbekiston xalq artisti mashhur xonanda Yulduz Usmonova 12 dekabr kuni o'zining 62 yoshini nishonladi. San'atkor har yili tug'ilgan kuni munosabati bilan Umra ziyoratiga borishni odat qilgan bo'lib, bu yil ham an'anaga sodiq qoldi. Ma'lum bo'lishicha, Yulduz Usmonova tug'ilgan kundan bir necha kun oldin turmush o'rtog'i, farzandlari va yaqinlari bilan birga muqaddas Makka shahriga yo'l olgan. Xonanda ziyoratni odatda hojat, duo va shukronalar bilan boshlaydi. Uning bu odati muxlislar tomonidan yaqin yillarda iliq kutib olinib, san'atkorning ruhiy poklikka bo'lgan intilishi sifatida talqin qilindi. Yulduz Usmonova so'nggi yillarda ham faol ijod qilib kelmoqda. Konsert dasturlari, yangi kliplar va turli loyihalarda qatnashayotgan xonanda san'atdagi faoliyatini ham davom ettirayotgan bo'lsa-da, har tug'ilgan kunida Umra ziyoratini eng muhim odatlardan biri sifatida qayd etadi. San'atkorning muxlislari ijtimoiy tarmoqlarda Yulduz Usmonovani tug'ilgan kuni bilan tabriklab, unga tinchlik, baraka va uzoq umr tilashmoqda. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni yodingizdan chiqarmang.